Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Samsung kompaniyasining ikkita smartfonini obzor qilib, bir-biri bilan solishtirib, battle, ya'ni jang qilib ko'rishga harakat qilamiz. Bugungi qahramonlarimiz Samsung Galaxy A21s smartfoni hamda Samsung kompaniyasining Galaxy A12 modellarining o'rtasida bo'lib o'tadi. Telefonlarni himoya vositalaridan chiqarib olamiz. Hurmatli obunachilar, korobkalarda nimalar borligi haqida agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ikkala smartfonning ham alohida to'liq obzorlari bor. Bugun smartfonlarning o'zaro farqlarini o'zi haqida gaplashib o'tamiz. Ikkalasida ham zaryadlash adapteri hamda kabellari mavjud korobkasi, shuning uchun ochib o'tirmadik. Endi smartfonning tashqi dizaynidan boshlaydigan bo'lsak, baholashni mana ko'rishingiz mumkin. Menimcha yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman. Smartfonning tashqi dizayni bo'yicha bemalol A12 ni yutdi deb aytishimiz mumkin. Sababi ko'rayotgan bo'lsangiz, aynan A21s telefonining orqasi yaltiroq qilib ishlab chiqarilgan. Mana e'tibor berib ko'rishingiz mumkin. Mana bu yaltiroq himoya vositasini taqib ishlatganingizda ham, ya'ni chexol taqib ishlatganingizda ham mana shunaqangi dog' bo'lib ketadi. Nafaqat A21s, balki A31, 41, 51, hattoki 71 gacha ham mana shunaqangi yaltiroq qilib ishlangan plastiklarning barchasi mana shunaqangi dog' bo'lib ketadi. Agar siz yangi shunaqangi yaltiroq olishga majbur bo'lgan bo'lsangiz, oq plyonka tortib qo'ysangiz, chiroyliroq holatda saqlanadi smartfoningiz. Mana shu narsani endi kamchilik deb bemalol aytishimiz mumkin. Sababi bir oy ishlatsangiz ham mana shu ahvolni o'ziga kelib bo'ladi bir oydayoq. Endi A12 modelida ushbu kamchilikni bartaraf etishmoqchi bo'lishgan, ya'ni smartfon plastikdan ishlanishiga qaramay, orqa tarafini ko'rayotgan bo'lsangiz mativiy holatda ishlangan. Bu A12 modelini mativiy bo'lgani uchun mana bunaqangi dog' bo'lib ketmaydi. Shuning uchun tashqi dizayn tomonlama, tashqi chidamlilik tomonlama A12 modelini yaxshi deyishimiz mumkin. Endi atpechatkasiga keladigan bo'lsak, barmoq izi skayneri A21s telefonida telefonning orqa qismida joy olgan bo'ladi. A12 modelida esa telefonni tugmachasida o'rin olgan bo'ladi. Ham tugmacha, ham barmoq izi skaynerini ushbu atpechatka bajaradi. Va qolgan taraflari deyarli bir xil, tepalari, yonlari sim karta, ikkita sim karta, micro SD bemalol tushadi. Dinamiklari deyarli bir xil, 3,5 mm audio jack, Type-C quvvatlash, mikrofon dinamik. Bu taraflama bir xil. Endi telefonning oldi qismiga keladigan bo'lsak, smartfonlarning asosiy jihatlaridan biri bu kamera joylashuviga e'tibor berishingizni so'rab qolgan bo'lardim. A21s kamera joylashuvi bo'yicha chiroyliroq, yaxshiroq deb aytishimiz mumkin. Telefonning tepa chap qismida joylashgan ushbu kamera o'rni menimcha mana bunaqangi tomchisimon qilib o'rnatilgan kameradan ko'ra chiroyliroq ko'rinishda bo'ladi. Oldi ko'rinish bo'yicha A21s smartfonni chiroyli deb bemalol aytishimiz mumkin. Displey xususiyatlariga keladigan bo'lsak, ya'ni ekranimizning xususiyatlariga keladigan bo'lsak, A12 modelida IPS matrisali ekrandan foydalanishgan. A21s smartfonida esa TFT ekrandan foydalanilgan. Bu qandaydir tomonlama TFT ni pastroq deyishimiz mumkin, sababi IPS matrisani ko'rinishi, ishlash jihatlari anchagina yaxshiroq bo'ladi. Shuning uchun ekran jihati bo'yicha, ya'ni matrisa hisobida IPS matrisani, ya'ni A12 modelini yaxshiroq deyishimiz mumkin. 1 dyumda joylashgan piksellar soni ikkalasida bir xil, ya'ni 270 ppi ni tashkil qiladi. Bu degani sizni qo'lingizni ikkalasi deyarli bir xil his qiladi. Va telefonlarning ruxsat berilgan kengligi, ya'ni videolarni yoki boshqa narsalarni ko'rsata olish darajasi HD plus formatida ko'rsata oladi. Ya'ni 720 ga 1600 pikselda ushbu smartfonlar sizga video tasvirlarni ko'rsatib berish imkoniyatiga ega. Ikkalasini o'lchamlariga keladigan bo'lsak, ikkalasiga deyarli mana ko'rishingiz mumkin bir xil, hech qanaqangi deyarli farqi yo'q. Ikkalasini teng deb bemalol aytishimiz mumkin. Ekran o'lchamlari yu orqa va yon qismlari deyarli o'lchamlari jihatidan bir xil hisoblanadi.
Endi telefonlarning kamera xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, kameralari A12 modelida 48 megapikselli kamera o'rnatilgan. A21s smartfonida ham 48 megapikselli asosiy kamera o'rnatilgan bo'ladi. Endi bularning asosiy farqlaridan biri bu keng burchakda oladigan kamerasi hisoblanadi. Mana bu A12 modelida 5 megapikselli keng burchakda oladigan kamera o'rnatilgan bo'lsa, A21s telefonida esa ushbu xususiyat 8 megapikselni tashkil qiladi. Ya'ni 8 megapiksel, bu esa 5 megapikselli keng burchakdagi tasvirlarni oluvchi kamerasi mavjud. Qolgan ikkita kamerasi esa 2 megapikseldan makro hamda datchik vazifalarni bajaruvchi kameralari bor. Ikkalasida bir xil. Endi frontalning kamerasiga keladigan bo'lsak, A21s smartfonida 13 megapikselli frontalli kamera o'rnatilgan bo'ladi. A12 modelida esa 8 megapikselli frontalli kamera o'rnatilgan bo'ladi. Kameralar bo'yicha keng burchakda oladigan kameralari A21s niki yaxshiroq, frontalli kamerasi ham A21s niki yaxshiroq. Ya'ni frontalli va asosiy kameralar bo'yicha ikkita jihatlama A21s ni kameralari yaxshiroq hisoblanadi. Ushbu telefonlarning muhim jihatlaridan biri narxiga to'xtalamiz va A21s ni nima uchun bunchalik narxida farqi borligini aytib o'tamiz. Bugungi kunda A21s telefonining narxi 188 dollardan sotilmoqda O'zbekiston bozorlarida. A12 modelining narxi esa hozirgi kunda O'zbekiston bozorlarida 166 dollardan sotilmoqda. Nafaqat O'zbekiston bozorlarida, bizning Telegram kanalimiz orqali ham bemalol telefonlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Buning uchun bizning Telpro.uz Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. Shunda smartfonlarni ko'rayotgan bo'lsangiz, narxi bo'yicha 22 dollarda farqi bor. Nima uchun hamma joyi bir xil deyarli kerak bo'lsa A12 ni ustunlik taraflari bor deyishingiz mumkin. Bu gapingiz to'g'ri, lekin protsessor tomonlama A12 modelida judayam past protsessor qo'yilgan. Ya'ni 2018-yilda ishlab chiqarilgan MediaTek kompaniyasining Helio P35 protsessori, ya'ni 14 nanometrni tashkil qiluvchi protsessor o'rnatilgan bo'ladi. 2018-yildagi protsessor 2020-yilning noyabrida ishlab chiqarilgan telefonga o'rnatilgan bo'ladi. 22 dollar qimmat bo'lishining asosiy sabablaridan biri bu uning protsessori hisoblanadi. Exynos kompaniyasining 850 protsessori o'rnatilgan. Ushbu protsessor 8 nanometrni tashkil qiladi va 2020-yilning mayida ushbu protsessor ishlab chiqarilgan. Telefonning o'zi ham ushbu A21 smartfoni mayda ishlab chiqarilgan, protsessori ham mayda ishlab chiqarilgan. Ya'ni protsessori A12 dan ko'ra anchagina o'zini yaxshi ko'rsata oladi. Deyarli 2 barobar ham qiyinroq vazifalarda A21s smartfonning protsessori ishlab bera oladi. Endi smartfonlarning muhim jihatlaridan biri bu batareykalari ham deyarli bir xil, deyarli emas, aniq bir xil. Ya'ni 5000 machni tashkil qiladigan batareyka o'rnatilgan bo'ladi. Ushbu batareykalarni siz bemalol bir kun yoki siz kamroq ishlatayotgan bo'lsangiz 2 kun bemalol ishlatishingiz mumkin. Ikkalasida ham NFC dan foydalanilgan. Endi hurmatli obunachilar, ikkala smartfonning protsessorlarini tekshirib ko'rishga harakat qilamiz. Buning uchun bizga birinchi o'rinda YouTube programmasi yordam beradi. Barcha dasturlarni yopib yuboramiz va boshladik. Qaramasam 1 2 3.
Hurmatli obunachilar, endi dinamiklarni sinab ko'rishga harakat qilamiz. Birinchi A21s smartfonni birozgina eshitamiz. So you wanna be my enemy? You should've known I never kissed the rain. Ice runs in my veins. You should've known I never kissed the rain. If I don't belong with you, no. Ice runs in my veins. You can't. Deyarli ikkala smartfonning ovoz imkoniyatlari bir xil. Endi hurmatli obunachilar, mana frontalning kamerasida ham kattagina farq bor edi. Sal bo'lsa ham farq bilinadi, mana ko'rishingiz mumkin. Qo'llarimni ochib yopishim sababi reskus ushlashi va qo'lni qaysi darajada qimirlashini ko'rsata olishi. Xo'p, birozgina yugurib ko'ramiz, stabilizatsiyasiga ahamiyat beramiz. Ranglar ajratishi. Mana barglar mana bundoq aylanib orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Frontalning kamerasida ham ikkala smartfonning farqi bor. Onini ustunlik taraflaridan biri bu undagi joylashgan keng burchakda oladigan kamera edi. Mana ko'rishingiz mumkin, kenglik jihatidan ham kengroq olmoqda. Ikkala telefon bir xil joyda, bir xil chiziqda turibdi. Lekin A21s da ob'yomni ko'radigan bo'lsangiz, keng olmoqda. Bu o'sha megapiksellariga, sifatiga, hammasiga ta'sir ko'rsata oladi. Endi stabilizatsiya ham farqi bo'ladi birozgina. Chunki kengroq olingan joy qimirlashlar kamroq ko'rinadi. Hurmatli obunachilar, mana ikkalasida ham asosiy kameralarda hozircha mana tasvirga olinmoqda. Menimcha deyarli bir xil, faqat A21s da birozgina kir ko'rinyapti. Sababi telefon eskiligi uchun kameralar usti ham birozgina kirlangan bo'lishi mumkin. Chunki kameralari, asosiy kameralari deyarli bir xil. Xo'sh. Birozgina yugurib ko'ramiz.